Aziz do'stlar, bir xonadon musofiri viloyat Faryоб ولسوالی Xo'janom Qargay qassob qal'adan farmoyish bergan sizlarga biz Ne'matullojonda o'z farmoyishlariga taqdim bo'ladi. Akalari Jon Muhammadjon, Gul Ahmadjon, Aziz Zinog'i xonadasi Muhammadjonni ham farmoyishi bor. Shaxsan Ne'matullojonning xos-xos o'z farmonlari bilan o'z farmoyishlariga taqdim bo'ladi. Albatta shoir Muhammad Sardorjon Yusufini qo'liga qalam olib, qalbi bir yon, chashmi giryon bo'lib o'z bitgan she'rlari bilan ulfatni shirin ovozga eshiting, sog'lik sog'liqda shabir. Musofirman do'stlarim, yo'qdir ko'p bardoshlarim, yo'qdir ko'p bardoshlarim, yo'qdir ko'p bardoshlarim. Dardim haddidan oshgan, yo'qdir qalam qoshlarim, yo'qdir qalam qoshlarim, yo'qdir qalam qoshlarim. Saxt ekan musofirlik, hamda bo'lib judolik, hamda bo'lib judolik, hamda bo'lib judolik. Ikkovi barobar kelgan bu qanday zindagarlik, bu qanday zindagarlik, bu qanday zindagarlik. Mana shuningday toza tarin va chiroyli xondalarni faqat va faqat shoir Muhammad Sardorjon Yusufi taqdim qiladi. Musofirlikning g'ami hamisha ko'zlanami, hamisha ko'zlanami, ikki ko'zlanami. Non o'tmay tomoqidan yig'laydi oqshami, yig'lashadi oqshami, yig'lashadi oqshami. Kechalari uxlolmay, birovga kulib boqmay, birovga kulib boqmay, birovga kulib boqmay. Kulish yarashmay ekan, musofir g'ami shunday, musofir g'ami shunday, musofir g'ami shunday. Onajon qiling duo, bo'lmasa bo'ldanmada, bo'lmasam bo'ldanmada, bo'lmasam bo'ldanmada. Musofirlikning g'ami charchatdi ko'p baxudo, charchatgan ko'p baxudo, charchatdi ko'p baxudo. Meni yoshim 18, vatanga qilay kushish, vatanga qildim kushish, vatanga qilsam kushish. Musofirsan deganda yuragim qiladi jo'sh, yuragim qiladi jo'sh, bu yurak qiladi jo'sh. Shoir Muhammad Sardorjon Yusufini WhatsApp raqamlari 0098 99 22 19 25 29 nambarni unutmang azizlarim. Ne'matullojon aytar, musofirlik bas yetar, musofirlik bas yetar, musofirlik bas yetar. Bu qayg'u g'amlarimiz bilmadim qachon ketar, bilmam qachon ketar, bilmadim qachon ketar. Ko'z yoshim bo'ldi daryo, rahm qilgin ey Xudo, rahm ayla ey Xudo, rahm qilgin ey Xudo. Musofirlikda yurak umrim bo'ldi larada, umrim bo'lib piyoda, butkul bo'ldim mada. Dardimga darmon, topsam dardimga darmon, topay dardimga darmon. Musofir bo'lib yuribman, bo'lib misoli zindon, bo'lib misoli zindon, bo'lib misoli zindon. Aqlim ketadi qo'ldan, yurolmay o'z yo'limdan, yurolmay o'z yo'limdan, ona, ayrildim yo'ldan. Afsus qilib yuribman, uzoq bo'p sevgilimdan, uzoq bo'p manzilimdan, uzoq bo'p sevgilimdan. Vatanda yurgan do'stlar, sizlarga yetsin salom, sizlarga yetsin salom, sizlarga aytdim salom. Musofir bechoralar nokasga bo'ldi g'ulom, nokasga bo'lar g'ulom, burga nokasga g'ulom. Kechalari qil zahmat, bo'lolmaydi hech rohat, bo'lolmaymiz hech rohat, bo'lolmaymiz hech rohat. Musofirlarning ro'za bo'lib qolgan qiyomat, bo'lib o'tar qiyomat, bir soat qiyomat. Muhammad Sardor Yusufiy shetib yozibdi doston, shetib yozgandir doston, shetib yozibdi doston. Ne'matullo g'amgin bo'p aylabdi she'rda farmon, aylagan she'rda farmon, aylagan she'rda farmon. Ne'matullo iroda qilib vatan tamom, ketadi vatan tamom, ketar vatan tamom. Sevgilimdan uzoqda yuragim bo'ldi bir yon, yuragim bo'lgan bir yon, bo'p qoldim berga sarson.